Jasur qalaysa? Yaxshimisan? Yaxshimisan. Ey Umid, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Sizlarga yangiligim bor. Uy joy masalasi bo'yicha chizmalaring tasdiqdan o'tdi. Ye, zo'rku. Boyib ketar ekanmiz-da, do'stim. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Qoyil. Shu ish faqat o'zim qilmoqchiman. Nima deganing bu? Nima deganing bu? Sanja esa g'oyalaringni, chizmalaringni pulini bermoqchiman. Tushunmadim, to'xta, qanaqa pul? Birga qilmoqchi edik-ku bu narsalarni. To'g'ri, mehnatni birga qildik bolalar. Lekin u yoqda mening mancha-muncha harakatim bor. O, nima deyapsan? Birga qilmoqchi edik-ku. Endi hammaning o'zining hayoti bor. Do'stim, xursand bo'lsang bo'ldi. Menga pul kerak emas. Sen sog' bo'lsang bo'ldi. To'g'ri tushunganing uchun rahmat. Yoqlolmasam ranjib yurma jonimda san Bir xislating yoqar yo'g'u barimda san Qarog'imda qadrlagan ey yaqin do'st Deding do'stim dunyo yig'ma bari sarob Do'st bo'lmaydi go'zal jonon yoki sharob Sen bo'lmasang bo'larmidi xolim xarob Ardog'imda ardoqlagan ey yaqin do'st Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st Baxtimga sen omon bo'lgin ey yaqin do'st Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st Qarog'imda qadrlagan ey yaqin do'st Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st Baxtimga sen omon bo'lgin ey yaqin do'st qiyomatli do'st qiyomatli do'st Ardog'imda ardoqlagan ey yaqin do'st kunda og'rinmasdan xizmat qilding zarda qilgan paytlarimni hazil bilding yaxshi kunda chin dilingdan birga bo'lding qarog'imda qadrlagan ey yaqin do'st g'amga boshim qo'ysam tog'im bo'lgan o'zing yelka qoqib dalda bo'lar aytgan so'zing Yaxshi bo'lib ketishimga yetar ko'zing Qarog'imda qadrlagan ey yaqin do'st Qiyomatli do'stim senga mendan rahmat Men uchun ham kulib yasha yashashing shart Xudo seni yetkizgani bu ham bir baxt Ardog'imda ardoqlagan ey yaqin do'st Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st Baxtimga sen omon bo'lgin ey yaqin do'st Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st Qarog'imda qadrlagan ey yaqin do'st Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st Baxtimga sen omon bo'lgin ey yaqin do'st Qiyomatli do'st Qiyomatli do'st Ardog'imda ardoqlagan ey yaqin do'st Qarog'imda qadrlagan ey yaqin do'st Baxtimga sen omon bo'lgin ey yaqin do'st Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak edi. Nima masalada? Loyihalaringizni ko'rib chiqdim. Juda ham kamchiliklar ko'p. Siz bilan uzoq vaqtga shartnoma qila olmaymiz. Hujjatlaringizda kamchiliklar juda ham ko'p. Shartnomamiz 1 yillik ekan. Uni ustiga juda ham mas'uliyatsizsiz.
Aka hammasini to'g'rilayman. Yana bir marta imkon bering. Yo'q. Siz undan ko'ra o'zingizni ko'proq ishlang. Salomat bo'ling. Omad. Mana bu mashina sizlarga. Ishlatib turasiz. Rostdan bizga beryapsiz mashinani. Rostdan. Rostdan. Voy, rahmat aka, aka, akajonim. Rahmat. Rahmat, Kotukon. Yaxshi kunlarimizga haydaylik, do'st.